Masalliqni tayyorlashga 2 minut, pishishiga 3, jami 5 minutda tayyor bo'ladigan duxovkasiz pirog tayyorlaymiz. Idishga 2 ta tuxum, shakar, smetana yoki qatiq, разрыхлитель, vanilin va kakaolarni solamiz va un solib, yaxshilab shunaqa венчик da aralashtirib olamiz. Endi shunaqa tog'orachaga ozgina yog' surib olamiz va masallig'imizni solib olamiz. Mana, yaxshilab urib olamiz. Mikrovolnovkaga 3 minutga qo'yamiz. Mana, 3 minutdan keyin shunaqa qo'linglar bilan tegib ko'rasizlar, зубочистка ham tiqib ko'rasizlar, quruq chiqadi. Mana, qo'linglar ham qup-quruq bo'ladi. Shunda pishgan hisoblanadi. Endi tarelkaga shunaqa ag'darib olasizlar, tushishi ham oson bo'ladi. Qaranglar, shunaqa yupqagina biskvitimiz tayyor bo'ldi. Endi xohlagan shokoladinglarga ozgina o'simlik yog'idan solib, mana, yaxshilab ustiga surib chiqasizlar. Buni xohlasanglar trayflmi yoki boshqa kremlar surib tort qilib yuborsanglar ham bo'ladi. Judayam mazali, tezgina tayyor bo'ladi. Shunaqa sovuq kunlarda issiqqina choylar bilan judayam ichishli bo'ladi. Albatta.